Kafe va restoranlarda falon pulga sotiladigan shu ponchikni uy sharoitida arzimagan pulga tayyorlaymiz. Mani retseptim asosida tayyorlasangiz, kafelarnikidan ham zo'r bo'lib chiqadi. Shundoq retseptga bitta layk bosib qo'ymasangiz bo'lmaydi endi. Idishga 250 ml iliq sutni quyamiz. Men Pure Milky sutlardan foydalandim. 3 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz va 1 osh qoshiqda дрожжи solib yaxshilab aralashtiramiz. Bitta butun tuxum va ikkita tuxumni sarig'ini solamiz va yana aralashtiramiz. 600 gramm unni yarmini elab solamiz va yarim tayyor xamir holiga keltiramiz. 100 gramm sariyog'ni solamiz, yaxshilab aralashtirib, unni ham qolgan qismini solib, xamirni shu ko'rinishga keltiramiz. Ustini yopamiz va yaxshilab xamirni oshiramiz. Oshib chiqqan xamirimizni kichik bo'laklarga bo'lib olamiz. Pergament qog'ozga qo'yamiz, 15 daqiqa yana oshiramiz. Videoda ko'rsatilganidek qilib biroz bosib chiqamiz va o'rtasini dumaloq narsa yordamida teshib olamiz. Eng asosiy siri shu ko'rinishda yana 10 daqiqa oshiramiz. Oldindan past olovda qizib turgan yog'imizga birin-ketin solib, ikki tomonini chiroyli qizarguncha pishirib olamiz. Olov baland bo'lmasligi kerak, bo'lmasa ichi pishmay qoladi. Haqiqiy американский donats bo'lishi uchun ustini shokolad bilan qoplaymiz. Buning uchun bitta plitka shokoladini eritib, bir osh qoshiq miqdorda o'simlik yog'i qo'shib, yaxshilab aralashtiriladi va ponchiklarimizni bir tomonini shu shokoladga botirib olamiz. Ustini yasatish uchun men сгущёнка dan foydalandim. Siz xohlagan narsangizdan foydalanishingiz mumkin. To'g'risini ayting, o'xshadimi, yo'qmi? Fikringizni kommentariyada yozib keting. Video sizga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ha, aytgancha, bundan ham kreativ retseptlarni hali hammasi oldinda.